o'zingga aytaman, mard bo'lsang, ishonsang chiqib yutib ol mana. Qo'lingdan kelsa, shu narsaga aqling yetsa yutib ol. Bektemir Melixo'ziyev meksikalik Gabriel Rosado'ga qarshi bo'lajak jang oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Murodjon yangi murojaat bilan chiqdi. Shojixon Ergashev Shahramni so'nggi bor jangga chaqirdi. Hammaga salom. Videoni boshlashdan oldin bir dona like bilan qo'llab-quvvatlashni unutmang. Unda videoni boshladik. Yurtimiz Bektemir Melixo'ziyev meksikalik Gabriel Rosado'ga qarshi bo'lajak jang oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. 22 aprel kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Las Vegas shahrida T-Mobile Arena'da Premier Boxing Championship promotorlik kompaniyasi tomonidan navbatdagi boks oqshomi tashkil etiladi. Ushbu oqshomda meksikalik bokschi Gabriel Rosado'ga qarshi revansh jangini o'tkazadigan Bektemir Melixo'ziyev bo'lajak jang oldidan o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bu men xohlagan va ayni damdagi men uchun eng muhim jang. Bu xatoimni to'g'rilash uchun bo'ladigan jang. Men yilning eng katta kardiga jang qilishdan juda baxtiyorman. Jamoamda, promoterimda va albatta Rosado'ga menda shunday imkoniyat bergan uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman, deydi hamyurtimiz. Gabriel Rosado va Bektemir Melixo'ziyev jangi Jervorda Davis va Ryan Garcia kardida bo'lib o'tadi. Murodjon Ahmadaliyev mag'lubiyatdan so'ng ikkinchi marotaba murojaat bilan chiqdi. Uning so'zlari: "Men har safar ringga ko'tarilganimda ortimda menga va uddalashimga ishonadigan butun bir jamoam turadi. Mening jamoam, mening oilam, menga qadrdon va yaqin insonlardir. Men bu oilamning bir qismi ekanligimdan juda xursandman. Men jamoamga ulkan mehnat va sabr, qo'llab-quvvatlashlari, ishonchlari va menga berayotgan motivatsiyalar uchun minnatdorchilik bildiraman. Biz bundan buyon ham oldinga katta maqsadlar qo'yib, ularga erishamiz, oldinga intilamiz va cho'qqilarni zabt etamiz", deb aytadi chempionimiz. Jahon Ergashev Shahramni so'nggi bor jangga chaqirdi va unga 1-2 maslahatlarni ham berib o'tdi. Marhamat. O'zingga aytaman, mard bo'lsang, ishonsang chiqib yutib ol mana. Qo'lingdan kelsa, shu narsaga aqling yetsa yutib ol. Любой paytda xolasak Buxoroga borib o'shib kelaman. To'g'risida mahallasiga borib o'shib kelaman, o'sha yerga ring tiksa, qo'shnilarni oldim. Farqi yo'q ettalaga. Shunda ringga kirib bitib bir marta gong urib kelsa bo'ldi. Men o'zim bilaman ringga. Uni qanaqa yutishni men bilaman. Bular nima qilib yutib ko'rgansiz bir marta? Men oldin yutib ko'rganman. O'zim bilaman uni qanaqa yutish kerak. O'shaning uchun men umuman cho'chimayman ham. Avvalo Alloh, lekin men bilaman. Aql yetsa u ursin.